ismi? Aka, men Qalqonovlardanman. Qaysi Qalqon? Ulug'bek akami? Men Qalqon, men qiziqman kimdanligim. Xo'p, Qalqonov bo'lsa, savol ber. Biroz aytsaydi-ku, Qalqonov. Iltimos, hurmat. Qaydan chiqib kelgan? Kecha ijtimoiy tarmoqlarda ushbu video lavha tarqaldi. Shu videoni oxirigacha ko'rib, o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Assalomu alaykum. Hujjatlaringiz ta'lim qilish. Hurmatli inspektor, o'zingizni tanishtiring. Hujjatlar ta'lim qiling deb qo'yman. Assalomu alaykum, o'zingizni tanishtiring. Uyurda ustozingizni oxirigacha eshitdim hocam. Shunday nomiga hujjat berdim. Mana uni oldiga nom ko'rib, qani tugirs kelyapti. Hozir sizni qo'yib bersam. Xo'p. Gapir. Eshitamiz. Ta'lim qiling aka. Assalomu alaykum. Hujjatlaringiz ta'lim qiling. Hurmatli inspektor, o'zingizni tanishtiring. Hujjatlar ta'lim qiling deyapman. Assalomu alaykum, o'zingizni tanishtiring. Hujjatlar ta'lim qiling deyapman. O'zingizni tanishtiring. Tushunmadim. Hujjatlar ta'lim. Nima, o'yinchiga o'xshayapmanmi siz? Hujjatlar ta'lim qiling. O'yinchiga o'xshayapmanmi? Hujjatlar ta'lim qiling. Qanday o'xinda gaplashyapsiz? Men fuqaroman. Siz davlat shunday vakolat berganmi shunaqa gaplashish uchun? Ha? Sizdan so'rayapman. Qayerdan chiqib kelganmi? Aka bo'ladi, aka bo'ladi. Tushunmadim, qayerdan chiqib kelganmi? Nimajon, katta sizdan so'rayapman. Men sizdan tushunmayman, men majburmasman tushishga. Eshigimni yopasizmi? Eshigimni yoping, hurmatli inspektor, iltimos sizdan. Eshigimni yoping, eshigimni yoping. Tushunmayman, sabab hujjatingni taqdim qiling. Nima qilay? Sensiramay gapir, kimsen? Sensiramay gapir, kimsen menga? Bir burda nom berib qo'yibsan men. Narshunaq kelyapsan-ku. Sen siramay gapir deyapman. Davlat senga shunday vakolat bergan. O'qiganmisan? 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 Men senga savol beryapman. Ha? Qara, senga ko'rsatmagan menga ko'rsatadimi? Bir minut to'xtab turinglar. Menga xudo ko'rsatsin. Ha? Nima qilsin? Maqsad maqsad yo davlat shunaqa vakolat bergan menga huzur ko'rsatsin deb davlat mana fuqo yo'q bir minut kattajon mayli xo'p men qarang o'zingizni tanishtiring o'zingizni tanishtiring meni ismimga qiziqmang men hujjat siz men bilan dalchi bo'lish ketyapsiz men sizdan dalchi xohlagan joyingizgacha boramiz o'zingizni tanishtiring dedim hujjatni o'zingizni tanishtiring yo'q shahardan chiqib kelyapsiz mayli o'zingizni tanishtiring davlat tomonidan berilgan tanishtiring menga o'zingizni tasdiqlovchi hujjatingiz udastiringiz men sizdan savol beraman. Men gap deshting. Men eshitmayman, majbur emasman. Men sizga savol beraman. Aka, sendan chiqqan bir marta xo'p, kechirasiz. Men sizga savol beryapman. Tushunyapsizmi? Aka, men Qalqonovlardanman. Qaysi Qalqon? Ulug'bek akami? Men Qalqon, men qiziqman kimdanligim. Xo'p, Qalqonov bo'lsa, sizga savol beraman. Biroz aytsaydi-ku, Qalqonovdan. Iltimos, hurmatli inspektor, o'zingizni tanishtiring. Men mashinadan tushib keldim oldingizga. Men qarang, yaxshi bitta narsa. Xo'p, yo, aytmayman. Yo'q, men hech narsa aytishni xohlamayman. Men qarang, sizdan hujjat so'rayman. Men aytishni xohlamayman. Xo'p, aka shunday narsa qilmang. Rasmiy yo'qmi deb aytdim. Men o'zingizni tanishtirasizmi? Yo'q, kechiraman deb. Hujjatlar biroq o'zingizni tanishtirasizmi? Yo'q. Biroz iloj bormi? Tanishtirasiz, tanishtirmaysiz. Hujjatlar berish iloji bormi? Bosh tortyapsizmi o'zingizni tanishtirishdan? Men qarang, hujjatlar berish. O'zingizni bosh tortyapsizmi tanishtirishdan? Siz hujjatlar bermang. Men sizga savol beryapman. Yo'q, bosh tortyapsizmi? Hujjatlar bermang, tanishtiring. Bosh tortyapsizmi menga o'zingizni tanishtirish? Hujjatlar bermang, tanishtiring. Hujjatlar so'rashin. Hujjatlar bermayapsiz. Men hujjat taqdim etaman sizga. Olib keling. Men o'zingizni tanishtiring. Men mashinadan tushib kelyapman sizga. Xo'p, hujjatlar bersangiz bo'ladi. Men majbur emas, men sizni oldingizga tushib kelishga. O'zingizni tanishtiring deb men sizni oldingizga tushib. Men majbur emas men. Men majburmanmi? Ha, davlat shunday vakolat berganmi sizga? Men majburmanmi? Mana formani berib qo'ydim sizga. Siz to'xtatib, men qarang, to'xtatib hujjat so'rayapmanmi? Men sizni to'xtatib, men sizni. Aka, men haqqimni darrov o'zgirib turganman. Men mana shu formani kiyib yurishga meni ham aqlim yetadi, meni ham aqlim. Ulug'bek aka meni ustozim bo'ladi, Qalqonovdan bo'lsangiz. Aka, u ishingizni qilmang. Birinchi so'rang, surishtiring. Kelyapti, aytyapti, o'zimizdan bo'ladi, teginma deyapsiz. Nima uchun gapini qilyapsiz? Xo'p. Akajon, qarang, asta gapiring. Chora bo'yicha, chora bo'yicha. Men qonun hamma uchun. Gap teshding, uni volga qarab turib, nomiga hujjat hozir aytadi. Aka, mana shu katta sizdan gaplashamiz. Gap teshding, ismingizmi? Kamron deymi? Kamron, men bitta narsa eshitdim. Uyda ustozingizni oxirigacha eshitdim, hocam.
Şey nomiga hujjat ber. Men mana uni oldiga nom ko'rib, qani turibsiz kelyapti. Hozir sizni qo'yib bersam, xo'p, keyin aytadi. Aka, nima uchun mana uni qo'yib bersiz, og'ayinda sizga. Akacha, o'z sizni ishingiz, siz osnovaniya so'rab olmaysiz. Agar men ishim bo'lganda men joyiga men osnovaniyasini mana narsasini men keltirganman. Chunki men o'qiganman. Ustozim bo'laman. Ustozim uchun katta. O'ynaganman. O'zingizga to'g'ri gaplashamiz. Ismingiz nima sizni? Dilmurod. Gaplashamiz Dilmurod aka, xo'p. Bo'ldi, men bitta gapiraman. Bo'ldi, xo'p. Mayli, men o'chiraman. O'chir. Men o'chiraman. Men bitta gapli odamman. Unda ikkita gapirmayman. Aytganimda. Men o'chiraman, men sizga aytayapman. Men gapimga satvets qilganman.